Hammaga salom. Bugun sizlar bilan shartli formatlash, ya'ni conditional formatting qismini tushuntirib o'tamiz. Ko'rib turibmiz, bizda natijalar bor. Natijalarni bizga kerakli qismi bu, masalan, 50 dan yuqori qismlari. Xo'p, belgilaymiz shu katakni va endi condition formatting qismidan birinchisi mana bu yerda berib qo'yilgan katta, kichik belgilari orqali mana. Xo'p, bizga kattasi kerak bo'lsa, greater than ni tanlaymiz. Va bu yerdan bizga 50 dan yuqori olingan ballar kerak. Xo'p, bu yerda balli qanaqa ko'rinishdagi ranglari sariq bo'lishi mumkin yoki qora yoki qizil teksti. Xo'p, endi custom format qismiga o'tib turib, biz o'zimizga kerakli bo'lgan ko'rinishni berib qo'yishimiz mumkin. Asosan rang bu yerda. Xo'p, rangi yashil bo'lsin. Xo'p, OK tugmasini bosdim va 50 dan yuqori bo'lgan qiymatlar yashil rangda bo'ladi. OK. Xo'p, endi siz bu yerdan qiymatni o'zgartirsangiz, masalan 49 ga, rang avtomatik yo'qoladi. Shunaqa qilib turib, biz o'zimizga kerakli bo'lgan qiymatni tez aniqlab olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, keyingisida belgilaymiz va mana kiramiz. Endi 50 dan kichigi. Xo'p, 50 dan kichigining ranglari sariq bo'lsin. OK, mana 50 dan kichigi sariq bo'ldi. Endi 50 ga o'zini olmadi. Endi 50 o'ziga boshqa rang beramiz, masalan teng degani. Xo'p, 50 teng bo'lsa, bizda boshqaroq qizil. OK. Mana xuddi shuna qilib turib berish mumkin shu qiymatlarni qaysi qiymatga mos ekanligini. Xo'p, keyingisi bizda data qismida belgilaymiz va birinchisidan kirishimiz mumkin data qismiga. Xo'p, data occurring qismi bu yerda yesterday kechagi yoki masalan keyingi hafta next week qilsak mana bitta bor ekan yoki this shu oy tanlaganimda mana ikkita chiqyapti. Bu yerdan ranglarni yana boshqatdan berishimiz mumkin yoki shart emas. OK. Mana bu data bilan bog'liq qismi. Xo'p, keyingisi text bilan condition qismiga kiraman. Bu yerda bizlar duplikat qismlarni olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, duplikat qismi bosganimda mana duplikatlarni bizga rang orqali ifodalab beryapti. Qaysi ismni 2 marta yozib qo'ydik yoki qaysi ro'yxatda 2 marta tushib qoldi bo'lsa, shularni duplikat qismidan berib biz bilib olishimiz mumkin bo'ladi kimni 2 marta yozib qo'yganimizni. OK tugmasini bosib shu yerdan amalga oshirsak bo'ladi. Xo'p, keyingisi endi bu yerda aytishim kerak, biz bergan format qismlarini tozalashimiz kerak bo'lsa, bu yerda condition formatting qismiga kiramiz va bu yerdan clear rules qismi bor va birinchisini tanlayman. Va bu yerdan biz bergan format o'zgartirishlar o'chib ketdi. Endi davom etamiz. Keyingisi bizda data bars qismi bor. Bu yerda bizlar ko'rishimiz mumkin eng katta qiymatni to'liq turganini. Masalan 98. Bu katakni to'ldirib diagramma ko'rinishida turibdi. Bizlar bu yerdan eng katta va eng kichkina qiymatni topib olishimiz juda oson. Masalan 20 eng kichigi. Eng kattasi 98. Agar bizlar 150 qiymat yozadigan bo'lsak, avtomat qolganlari o'zgaradi. Mana bu o'sha diagramma ko'rinishdagilar. Xo'p, keyin uni tozalab tashlayman va yana keyingisiga davom etamiz. Xo'p, color cells. Xo'p, bu yerda ranglarga mos o'zi to'g'irlanib oladi. Biz boya to'g'irlab chiqqan edik. Endi masalan eng katta qiymat qizil, eng kichigi mana yashil rangda. Hozir men bu yerga 1 yozadigan bo'lsam, eng kichik qiymat. Xo'p, 100 yozadigan bo'lsam, mana qolgan ranglarga avtomat ta'sir qilyapti. Endi yana buni tozalab tashlayman va bizda ikonkalar ham bor. Ikonkalar har xil, mana strelkali. Bu yerda strelka pastga qaragan strelka qizil. Bu o'rtacha eng pastdagi qiymatlar hozir. Sariq bo'lsa u o'rtacha qiymatlari, yashil bo'lsa eng yuqori qiymatlar. Bu yerda eng yuqori qiymat 150,
eng kichigi bu yerda masalan qizillar. Qizillar eng 3 ta bo'lgani uchun eng kichik qiymatlar qizilda ko'rinyapti. Xo'p, agar men endi buni 25 qiladigan bo'lsam, qolganlari mana yashil yuqoriga qarab ko'p bo'ldi. Qiymatlar, baland qiymatlar shunaqa yashil rangda turibdi. Keyingisi buni yana tozalab tashlaymiz. Keyingisi ikonkalar, mana har xillarni o'zingiz tanlashingiz mumkin. Mana telefon antennasiga o'xshagan qiymatlar yoki bayroqcha ko'rinishi mumkin. Yoki to'rtburchak, kvadrat, romblar o'ziga xohlaganingizni tanlash mumkin. Mana dumaloq nuqtali holatlari. Bu shartli formatlashning asosiy ko'rinishlari edi. Hozir hammamiz kompyuterga o'tirib bajarib ko'ramiz.